Assalomu alaykum, Chorva Trend YouTube kanalining aziz obunachilari, shuningdek chorva mol qo'yishbozlari. Bugun mana 2022 yil 21 avgust hafta kunining yakshanba kuni. Biz ayni damda Farg'ona viloyati Buvayda tumani yangi qo'rg'on chorva mol bozoridamiz. Bugungi videolarimizda mana shu yerda sotilayotgan mollarning narxlari bilan sizlarni batafsil tanishtirib o'tamiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni bildirib o'tasizlar. Mana aziz obunachilar, 8 oylik bo'g'oz shved sigirimiz. Narxini 15 million deyishyaptikan, bozor aynidan da 11 million savdo qilishyaptikan. 11 millionga berishmaydi. 4-chi tug'ish ekan. Shvoskan. Hali yana bu bola beradi. Eti ham yaxshi ekan, eti boshi ham. Bir million qilayotgan bo'lsa, bir 12 millionlarga berib qolsa kerak-ku. Endi eng avvalo bozor mana yelilar zo'r ekan. Yetti oylik bo'g'oz. Aynan shunday 13 million. 7 tana bo'ladi. 20 million bo'ladi. Nech bo'lib qilyapti hozir? 12 yarim. Nechta suti bor ekan? 7 ta deyapti-ku. Hozir 7 ta bor deyapti. Mana aziz obunachilar, arzon sigirlarimizdan bolasini olyapti ekan. Mana jindi qaroz qolgan ekan. Nech pul ekan bu? 8.5 deyapsiz ekan. 8.5? Bozor nech pul qilishdi? Bermayapsiz. Nechinchi tug'ishi bu? 3-uchinchisi. Qancha bo'ldi tuqqaniga? 2 oylik. Suti nechta beryapti? 6 litr. Mana zovunachilar. Yelillari. Mol ozgina qaroz qolib ketgan ekan. Boqqondan shunday qaramagan ekan. Lekin bolachasi yaxshi, novotchi. Qop tur tarbiya qilsa yaxshi bo'lib ketadi, uni bolachasi ancha ko'tarib ketadi. Yana sigirlardan bor. Yana sigirlardan bormi? Bor, nomer berib yuboringchi. 91 li. 82. 202. 59. 59. 72. 72. Mana aziz obunachilar, telefon qila olasizlar. Ukamizda doim mana shunday arzon sigirlarda ko'p bo'lar ekan. Mana bozorga olib borish navbatchilarimiz chiqdi. Aka nech pul deyapsiz aka buni? Ha? 10 bozor nech pul qildi? 7 million bermadingizmi? 10 million so'rashayotgan bo'lsa 7.5 million qildi. Berishmayaptiki. Adolat aka. Oyoqlari jinday kalta. Juda zo'r varianti bo'lsa kerak. Mana chorni piyostra zotidagi 5 ta novoz 48 million savdo bo'ldi mana. Mollarning holati zo'r ekan. 5 tasi 48 million bo'ldi. Qo'yoq yo'q, suyuq. Chorni piyostra. Bo'lishda emas. Mana orqalari. Mana shu novoslar arzon bo'ldi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bular bo'lishdagilarga nisbatan zo'r ketadi. Mana chorni piyostrani kattasi. Aytganimizdek, mana bu chorni piyostra novoslari ozimaydi. Buna golishdan o'xshaydi. 62. Hali beshalasini ham baqsa mana shuna novos bo'ladi.
Mana isboti uchun sizlarga maxsus video. Narxi ham 21 million 80 ming so'm pul bo'libdi. Kilosi nechkaga keldi? 34 dan sotib olaymi? Nech kilo chiqdi? 620 kilo. Rossiyskiy novoslar zo'r ketadi, mana shunaqa chorni piyostiralar.